Nimaga men hamma ishni qilaman? Qo'llayman. Qattiq harakat qilaman, lekin men xohlagan natija menda yo'q degan savollarni menga juda ham ko'plab berishadi. To'g'ri savol bu to'g'ri javob. Xato savolga to'g'ri javob berilmaydi. Misol uchun, bolangizni olib oynadan otib yuborsam maylimi degan savolni beradigan bo'lsam, siz aqling joyidami? Ustingdan arz qilaman, hozir ustingdan yozaman deyishingiz to'g'ri bo'ladi. Sababi savol boshidan xato ekanligidan har qanday javobni to'g'ri deb bilasiz. Shu sababli nimaga menda o'xshamayapti, nega men xohlagan hayot menda yo'q, nimaga meni pulim kam degan savollarga ota-onang bilan munosabating yaxshi emas, chakrang yopiq, aurang yomon, Merkur retrogradli degan javoblar to'g'ri bo'lib ko'rinaveradi. Bunday xato savolga, ya'ni nega meni pulim yo'q, nega menda o'xshamayapti, nega men xohlagan hayot menda yo'q degan savolga juda keng va keng miqyosli bo'lganligi uchun har qanday to'g'ri javob topsangiz ham xato bo'laveradi. Bunday xato savolga, ya'ni nega menda pulim yo'q, nega menda o'xshamayapti, nega men xohlagan hayot menda bo'lmayapti degan o'ta keng miqyosli savollarga har qancha to'g'ri javob qidirmang, u xato bo'laveradi. Chunki savol boshidan xato. Savolni to'g'ri berishni keyingi videolarda aytib o'taman.